O'ylab ko'ring, 472 million so'mda sotilayotgan mashinadan arzimagan joylarda farqi bor. Aytaymi, Abdufida farqi bor va HDPda farqi bor, to'g'rimi? Lekin ancha arzon narxda bo'lyapti. Nima uchun arzon deydigan bo'lsangiz, конечно, endi ozgina yurib qo'ygan va kraskalari bor. Mana shu joyni ko'rsatdilar, kraskasi bo'lgan ekan va bu joyda bo'lgan ekan. Va 3-detalda ham kraskasi bor, uni ham ko'rsatib o'taman. Bagaj bor. Bu bagajchi past qismida kraskasi bor ekan. O'sha joyda. Lekin tepa tomoniga o'tmagan deyaptilar. 2021-yil yangi modellarda chiqqandan modellarni o'zgartirib, restoran qilib tashalgan mashina emas bu va probegi ham 141 ming yurgan 2 turbina bo'ladi. Xullas, motorda, korobkada hadovoyda umuman ishi yo'q. O'zim minib yurgan Muhammadjon mashinam. Xullas, hech qanaqa dokumentdan ham muammosi yo'q. Xohlagan hujjatini qilib beraman. Sizni kuzatuvchilaringizga ishonaman deyaptilar. Sizlar ancha ishonchli bo'lgan kuzatuvchi hisoblanasizlar. Bilasizlar-ku, aynan Muhammadjon orqali keldim desangiz, xohlasangiz generalni berib yuborishadi, xohlasangiz oformleniyaga sotib yuborishadi. Salonda aynan shunaqa modellar, shunaqa turlari 244 million turadi. 272 ligidan farqi HDPda va Abdufida bo'ladi, lekin menimcha narxini nech pul desam 20500 deydilar. Nima deysiz dedim. Ancha tushirishga harakat qildim. Bitta like bo'lsa maksimal tarqatib turing. Menimcha siz uchun talashib, tortishib 19300 gacha tushira oldik. Menimcha narxi ma'qul bo'ladigan bo'lsa, obuna bo'lib, yaqin do'stlaringizga nasib qilsin deb jo'natib qo'yasiz.